Mana mening ustozim. Menga to'g'ri yo'lni ko'rsatgan, oq qorani taratgan, halol haromni o'rgatgan. Shu darajaga yetishimga odam bo'ladilar. Zo'r mashinalarni haydatib qo'ygan. Avariya qilsam boshqasini deb berib qo'ygan inson mana shu bo'ladi. Mani ustozim. Shunaqa. Mani bu darajaga yetishimga sababchi inson bu inson. Mana insoniyat, mana shu inson shunaqa qilib mazza qilib yurishimga sababchi bo'lgan inson. Sog' bo'linglar. Zo'r bo'lib yurmoqchimisizlar? Kelinglar, tanishtirib qo'yaman. Sirlarni o'rgatildi. Ishoninglar. Pulsiz boy bo'lish sirlarini, zo'r bo'lish sirlarini. Sog' bo'linglar. Ana Rishod Sobirov, ukam bo'ladi. Assalomu alaykum, hammaga juma muborak bo'lsin. Akala, unutilmas kun. 27-chida ochilish qilayotgan ekan. Xudo xolasi yaqinda birga boramiz. Ohangaronda Jivaya Riba katta restoran ochilyapti. Kelinglar, kutaman hammalaringni, xudo xolasi. Sog' bo'linglar.